O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari Andijon shahridagi yoshlar markazida xavfsiz hudud profilaktik tadbirini o'tkazdi. Mana shu tadbir jarayonida voyetmaganlar yoshlar o'rtasida yo'l transport hodisalari ko'pligi va uni oldini olish masalalarida gapirib o'tdi. Biz yig'ilishga ketmasimizdan oldin mana shu joyda sun'iy notekislik yo'q edi. Lekin biz yig'ilishimdan qaytib kelganimizda juda ham xursand bo'lib ketdim. Sun'iy notekislik o'rnatilibdi. Endi bizning maktabimizning yonida mana svetofor shoxobchasi, yo'l belgilari, bolalar o'tish joylari, yo'lakchalari o'rnatilgan. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan juda ham ko'p yillar davomida yo'l transport hodisalari bo'lib keladi. O'quvchilarimizga yo'l harakati qoidalarini o'rgatsak-da, ayrim shoshma-shoshar, qonunni bilmaydigan shoferlarimiz bor-da. Mana shularni shoshma-shosharligi oqibatida juda ham ko'p transport hodisalari sodir bo'lyapti. Mana bu biz maktabimizga o'rnatilgan sun'iy notekislik bizi o'quvchilarimizni kelajakda xavfsizligini ta'minlash uchun yordam beradi deb umid qilaman. Men mana shu fursatdan foydalanib O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligiga hamda yo'l harakati xavfsizligi xizmati vakillariga mana shunday samarali ishlar uchun o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman va shu bilan birga shu narsani aytib o'tmoqchi edimki, hurmatli haydovchilarimizga bolalarimizni xavfsizligi sizlarni qo'linglarda. İltimos, mana shu yo'lakchalardan ketayotgan paytda maktab bor joylarda ozgina sekinroq, shoshma-shosharlik bilan haydamasanglar. Chunki farzandlarimizning taqdiri darsdan tashqari paytda sizlarning qo'linglarda.